aqsh federal qidiruv byurosi prezident barak obama hamda saylangan prezident donald trampga rossiya razvedka agentliklari trampga isnod keltirishi mumkin bo'lgan shaxsiy va moliyaviy ma'lumotlarni qo'lga kiritgani haqida bildirgan tafsilotlar bilan kamina hurmat bobojon xabarlarga ko'ra federal qidiruv byurosi hali tasdiqlanmagan ushbu iddaolarni yetarlicha ishonchli deb baholagan va ularni taftish qilishga qaror qilgan trampning o'zi esa bu iddolarni rad etdi o'n birinchi yanvar kuni rossiya prezidenti vladimir putinning matbuot kotibi dmitriy peskov jurnalistlarga kremlda tramp bo'yicha hech qanday obro' to'kadigan hujjatlar yo'qligini aytib bu gaplar mutlaqo fantaziya o'ylab topilgan mahsulot ekanligini ta'kidladi почему нужно вот продолжение этого истеричного состояния с тем чтобы принудительно оставить отношения в русле деградации mazkur iddolar ikki ming o'n oltinchi yilgi aqsh prezidentlik saylovida rossiya aralashgani haqidagi iddolar bo'yicha tayyorlangan ikki sahifali hujjatning ilovasida keltirilgan cnn tarqatgan ma'lumotga ko'ra ilova o'ta munozarali bo'lgani uchun u faqatgina obama tramp hamda aqsh kongressining sakkiz a'zosigagina ko'rsatilgan xolos new york times reuters ap va boshqa xabar agentliklari ham ismi oshkor qilinmagan aqsh rasmiylariga tayanib shunga o'xshash xabarlarni tarqatdi trampning o'zi esa bunga javoban twitterda soxta xabar siyosiy jodugar ovidir bu deb yozdi saylangan prezidentning matbuot kotibi kelin konbey nbc telekanali bilan suhbatda hisobotda yozilgan hech nima tasdiqlanmaganini aytdi ularning barchasi ismi oshkor qilinmagan ochiqlanmagan manbalardir dedi kotib bu ayblovlar tramp prezident etib saylanganidan keyin o'tkaziladigan ilk matbuot anjumani oldidan tarqaldi anjuman, anjuman davomida tramp yigirmanchi e yanvarda prezident kursiga o'tirganidan keyin o'zini biznes qiziqishlaridan qanday yiroqlashtirishni rejalashtirayotgani haqida bildirish kutilmoqda ushbu iddaolarni ismi oshkor qilinmagan may olti agent to'plagan snnga ko'ra aqsh razvedka xizmati xodimlari bu shaxsning avvalgi ishlari ishonchli deb hisoblaydi mazkur shaxs bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillarda rossiyada ishlagan va hozirda ma'lumot to'plovchi xususiy shirkatga yetakchilik qiladi agentning taftishlarini boshidan trampning respublikachi raqiblari moliyalashtirgan tramp partiya nomzodligini qo'lga kiritgandan keyin demokratik nomzod hillariy klintonni qo'llovchilar ham moliyaviy ko'mak bergan hisobotda rossiya xavfsizlik xizmati trampni moskvadagi harakatlari bo'yicha uni shantaj qilishga yetadigan ma'lumot to'plagan deyiladi hisobotda iddo qilinishicha kreml tramp ikki ming o'n uchinchi yilda moskvaga borgan paytida fohishalar bilan birga tasvirga olingan videoni qo'lga kiritgan hisobotda yana trampning ishonchli odamlari saylov kompaniyasi davomida rossiya hukumati rasmiylari bilan muntazam aloqada bo'lgani ta'kidlanadi hisobotga ko'ra putin hukumati uzoq yillar davomida trampga o'z ta'sirini o'tkazish yo'lini izlagan tramp ko'chmas mulk ishlari bo'yicha muzokaralar olib borish hamda o'zi ma'lum muddat yetakchilik qilgan jahon sohib jamoli go'zallik tanlovida ishtirok etish uchun moskvaga tez tez borib turgan rossiya davlat dumasi deputati nikolay kovalyov mamlakatda trampni obro'sizlantiradigan hech qanday ma'lumot yo'qligini aytdi professional tajribamdan kelib chiqib rossiya bunday ishlarga qo'l urmasligini ayta olaman dedi kovalyev rossiyada rasmiylarni yoki siyosatchilarni qiyin ahvolga solish uchun ularning oshkora videolarni jamoatchilikka sizdirish hollari uchrab turadi